بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم جماعات، bugungi kungi mavzuimiz halol savdo baraka omili deb nomlanadi. Bugun savdo sotiqqa taalluqli bo'lgan shariatimizni ahkomlarini, shariatimizdagi o'rnatilgan tartiblarni birgalikda o'rganamiz. Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Yurtimizda bo'layotgan islohotlar qatorida hozirgi kunda tijoratchilarimiz, savdogarlarimizga ham yaxshi faoliyat yurg'izish uchun imkoniyatlar yaratilishi, shu sohaga bog'liq islohotlar bo'lib boryapti. Buning uchun hammamiz Alloh taologa shukr aytmog'imiz kerak. Shukr aytish bilan birgalikda o'zimizdan talab qilingan dinimizdagi savdo-sotiq borasidagi hukmlarga amal qilmoqligimiz, halol bo'lmoqligimiz, rostgo'y bo'lmoqligimiz, qilayotgan ishlarimizda doimo Alloh taolo bizni kuzatib turganligini his qilgan holatda harakat qilmoqligimiz talab qilinadi. Ana o'sha shukrning bir bo'lagi hisoblanadi. Dinimizda savdo-sotiq, savdo-sotiqda halol bo'lishga targ'ib qilingan rostgo'y va halol savdogarlarni martabalarini Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlarini ko'plab hadislarda bayon qilib o'tganlar. Jumladan Imom Daylami Anas radhiyallohu anhu'dan qilgan rivoyatlarda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday marhamat qiladilar: At-tajiru as-saduq tahta zillil arsh yawm al-qiyama. Rostgo'y savdogar qiyomat kunida arshning soyasidadir deganlar. Mana bu hadisdan biz bilamizki, qiyomat kunida Allohning arshini soyasidan boshqa soya bo'lmagan bir holatda, dahshatli holatda rostgo'y tijoratchi ana o'sha soyada bo'lar ekan. Yana bir boshqa hadisda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Imom Termiziy Abu Sa'id radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda At-tajiru as-saduqul amin ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada deb marhamat qilgan ekanlar. Ya'ni rostgo'y, omonatdor savdogar nabiylar, siddiqlar va shahidlar bilan birgadir. Mana bu yana bir bor bizga rostgo'y halol tijoratchining maqomi qanday ekanligi haqida xabar beradi. Albatta, savdogar mana shu ulug' maqomga erishish uchun avvalambor shariatdagi hukmlarni yaxshi bilmog'i kerak bo'ladi. Qanday qilsa rostgo'y bo'ladi, qanday qilsa qilayotgan savdosi halol bo'ladi, shularni yaxshi o'rganib olish kerak. Shu nuqtai nazardan shariatimizda savdogarlarimizga qilingan tavsiyalar bor. Ana shu tavsiyalarni birgalikda o'rgansak. Tavsiyalardan birinchisi rostgo'y bo'lish. Bu degani savdo molini haqiqiy sifati, navi, jinsi, tayyorlangan joyi, sarf xarajati haqidagi ma'lumotlarda yolg'on ishlatmaslik. Ana o'shunda savdogar rostgo'y hisoblanar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda shunday deb marhamat qiladilar: Anil Baro ibn Azib radhiyallohu anhu qol. Atana Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam ila al-Baqi' va qala ya ma'shara at-tujjar hatta idza ra'abu qala inna at-tujjara yuhsharuna yawm al-qiyamati fujjara illa man ittaqa wa barra wa sadaqa. Baro ibn Azib radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga kelib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Baqiyaga, qabriston Baqiyaga kelib, ey savdogarlar jamoasi,
deb nido qildilar. Hamma u kishiga qaraganda O'zot sallallohu alayhi va sallam albatta savdogarlar qiyomat kunida gunohkor bo'lib tiriltiriladilar. Faqat Allohdan qo'rqib, ishini to'g'ri qilib va rost so'zlaganlar, so'zlagan savdogarlar bundan mustasno bo'ladi dedilar. Mana bu yerda ham aytib turilibdi, qiyomat kunida savdogarlarning ko'pchiligi, ya'ni arabiy matnda fujjar deyapti, fojir, gunohkor hollarda tiriltiriladilar. Lekin ulardan Allohdan qo'rqqan, Allohga taqvo qilgan, ishlarini to'g'ri qilgan, rostgo'y bo'lganlari ana o'shalar qatoridan bo'lmas ekan. Tarozi ma'nosidagi gaplar savdoda hammamizga ma'lum. Tarozi, yana boshqa o'lcham birliklari, litr bo'ladimi, metr bo'ladimi, boshqa hajmdagi savdo mollari bo'ladimi? Mana shularda xiyonat qilishlik, ya'ni urib qolishlik eng katta gunohlardan hisoblanadi. Solihlardan biri aytadilar: "Bir bemorni ko'rgani bordim. O'limi yaqinlashib, og'ir holatda yotgan edi. Unga har qancha shahodat kalimasini talqin qilsam ham tili hech aylanmadi. Bemor o'ziga kelgach, birodar, shahodat kalimasini bir muncha talqin qilsam ham tilingiz hech aylanmadi" deb so'radim. U bo'lsa, tarozining pallasi tilimni bosib gapirtirmay qo'ydi dedi. "Nega tarozidan urib qolardingiz?" deb so'radim. "U yo'q, unday emas, biroq tarozini o'z vaqtida to'g'rilashni, to'g'riligini tekshirib turmasdim" dedi. Ya'ni bu joyda tarozisini to'g'ri o'lchayaptimi, yo'qmi, shunga bee'tiborligi sababidan bir kishi kalima-i shahodatni aytishga o'limi oldidan qiynalgan ekan. Tarozisini tekshirib turmagan odamni ahvoli shu bo'ladigan bo'lsa, Alloh asrasin, tarozidan uradiganni ahvoli qanday bo'larkan? Tavsiyalardan yana biri keng fe'l bo'lish. Sotuvchi avvalo chiroyli muomalada bo'lishi, foydasini insof bilan qo'yishi, imkon qadar aytilgan narxlardan o'tib berishi, oluvchi ham o'z navbatida mahsulotni pastga urmasligi, ya'ni uni sifatini yomon ekan deb narxini tushirishga harakat qilmasligi maqsadga muvofiq bo'ladi. Imom Buxoriy Jobir radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilar: "Rahimallohu rajulan samha iza ba'a va iza ishtara va iza qatada." Sotganda, sotib olganda va haqini talab qilganda bag'ri keng bo'lgan odamga Allohning rahmati bo'lsin. Tavsiyalardan yana biri haloldan topib, haromdan saqlanish. Savdogar savdosida faqat haloldan topish, shubhali bo'lgan mollarga, harom aralashgan narsalarga aralashmasligi darkor bo'ladi. Shuningdek, shariatimizda ruxsat berilmagan savdo turlarini ham qilmasligi kerak bo'ladi. Imom Ibn Moja rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday deydilar: "Ya ayyuhan nasu taqullaha va ajmilu fi talab. Fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfi rizqaha wa in abta'a anha. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَجْمِلُوا فِي الطَّلَبِ خُذُوا مَا حَلَّ وَدَعُوا مَا حَرَمَ." Ey odamlar, Allohdan qo'rqing va mol dunyoni go'zal yo'l bilan talab qiling. Har bir inson o'zining rizqini mukammal olmagunicha joni uzilmaydi. Unga belgilangan rizq biroz kechikishi mumkin, ammo baribir keladi. Shuning uchun Allohdan qo'rqing. Mol va mol dunyo talab qilishda go'zal yo'lni tanlang, halolini oling, haromini tark qiling. Bu hadisdan ma'lum bo'ladiki, kishini rizqi albatta unga yetadi. Lekin uni haromdan topadimi, haloldan topadimi,
u kishini o'ziga bog'liq. Alloh belgilagan rizqdan ko'pini topa olmaydi. Shuning uchun rizq belgilangan bo'lgandan keyin unga halol yo'l bilan harakat qilmoqligimiz zarur bo'ladi. Xayr-i ihsonni ko'p qilish ham tavsiya qilinar ekan. Savdo holatida baribir insongarchilik, kamchilik, xatolar o'tadi. Shu kamchilik xatolarni kafforati o'laroq Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam savdogarlarga xayr-i ihson qilib turishni buyurgan ekanlar. İmam Termizi, İmam Abu Davud, Qays ibn Abu Qaraza'dan rivayet kılgen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şundaydı, merhamet kıladılar. Ya ma'şarat tüccar, innel bey'a yahduruhu l-lagu vel-halif, feşubuhu bis-sadaqa. Ey savdogarlar cemaası, elbette savdoda behuda gaplar ve qasam aralashishi mumkin. Shunday ekan savdoni sadaqa bilan birga olib boringlar. Xaridor kambag'al bo'lsa, unga yordam berish haqida bir hadis sharifda shunday deyiladi. Man anzara mu'siran aw wada'a anhu adallahu Allahu fi dhilli. Kim savdoda kambag'alga muhlat bersa yoki unda ozmi ko'pmi, undan ozmi ko'pmi kechsa, qiyomat kuni Alloh taolo uni o'z soyasiga, soyasida soyalantiradi deyilgan ekan. Yuqorida aytib o'tganimizdek, bu hadisda ham o'sha oxirat kunidagi soya haqida gap ketyapti. Kambag'al odamga yordam bersa, o'sha haqini talab qiladigan paytida undan kechsa, ana o'sha soyada soyalantirilar ekan. Yana bir muhim tavsiyalardan biri, savdo bilan mashg'ul bo'lib, Alloh taolo bizni zimmamizga farz vojib qilgan ibodatlarga beparvolik bo'lmaslik, beparvo bo'lmaslik. Savdogar kishi savdo bilan shug'ullanishi bilan birgalikda musulmon sifatida o'z burchlarini ham vaqtida ado qilishligi talab qilinadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. أستعيذ بالله رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار كشلر باردر كي أولرنا نا تجارة ونا سوداء إشلر الله نين ذكر دن نمازنا بركمال أداء إتشتن وزكاة برشتن چلغت علمس ular dillar va ko'zlar istirobga tushgan tushib qoladigan kun qiyomatdan qo'rqurlar. Ulug' zotlardan biri biridan obid ustunroqmi yoki omonatdor savdogarmi deb so'raldi. Shunda u kishi bu so'rovga javoban omonatdor savdogar ustundir. Chunki molni sotish yoki olish paytida shayton uni tarozidan urib qolishga undaydi. U buning aksini qilib, shaytondan ustun keladi degan ekanlar. Tijoratchi, savdogar insonlar boshqa mu'minlar kabi o'zlarini qilayotgan ishlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u kishini sahobalarini o'rnak qilmoqliklari, ulardan namuna olmoqliklari zarur bo'ladi. Mana shunday namunalardan biri tiriklik vaqtida yo'q, jannatni, jannatning bashorati berilgan sahobalardan biri Abdurrahman ibn Auf kabi zot ulkan namuna bo'ladilar. U kishi ham tijoratda, ya'ni sahobalarning ichida tijoratda nomlari chiqqan katta savdogar bo'lgan sahobalardan hisoblanadilar. Lekin shu tijorat bilan birga u kishi Alloh u kishini zimmalariga farz qilgan, vojib qilgan ibodatlar, boshqa mas'uliyatlar, burchlarni yaxshi ado qilganlaridan hayotli vaqtlarda vaqtlardayoq Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam u kishiga jannatni bashoratini bergan ekanlar.
mana shu yerda u kishi haqida biroz to'xtalsak, u kishi Makkadan Madinaga hijrat qilib kelgan sahobalardan hisoblanadilar. Hammamizga ma'lum, hijrat qilib kelgan makkalik sahobalarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinadagi ansorlar bilan aka-uka qilganlar. Ya'ni Makkadan hech narsasiz chiqib kelgan sahobalar, ya'ni hijrat qilib kelgan, hamma mol-mulkini tashab kelgan sahobalarga bitta-bittadan Madinadan ansorlardan bo'lgan musulmon birodarlarini aka-uka birodar qilib qo'yganlar. Ular o'zlari Makkadan kelgan muhojirlarga mol-mulklarining yarmini, ba'zi bir holatlarda undan ko'pini ham berganliklari haqida rivoyatlar bor. Abdurrahmon ibn Auf kelganlarida u kishini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Sa'd ibn Rabi' radhiyallohu anhu bilan birodar qilgan ekanlar. Sa'd ibn Rabi' o'zlarining mol-mulklarini u kishi ham ya'ni mulkdor, mol-mulklari ko'p bo'lgan sahobalardan hisoblanar ekanlar. O'zlarining mol-mulklarini ikkiga taqsimlab, birini Abdurrahmon ibn Auf'ga taklif qilgan ekanlar. Oling mana shuni, biz birodar bo'ldik deganda Abdurrahmon ibn Auf u kishiga duo qilgan ekanlar. Alloh sizni ahlingizga, mol-mulkingizga baraka bersin deb ba'zi bir rivoyatlar aytiladi, menga bozor ko'rsatib qo'yinglar degan ekanlar. Bozorga tushib, savdogarlik qilib, qisqa muddat ichida yana sahobalarning ichida eng badavlatlardan bo'lib qolgan ekanlar. Abdurrahmon ibn Auf Madinaga kelganlarda shunaqa hech narsasiz kelgan odam bir muddat o'tib, bozorda tijorat qilib, bir ansoriy ayolga uylandilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u kishini ko'rganlarida u kishi shu kuyovlar kiyadigan kiyim, bir sariq narsa surilarkan, narsalar shularda shularni ko'rib, u kishidan nima bo'ldi deb so'ragan ekanlar. U kishi uylandim degan ekanlar bitta ansoriy ayolga. Mahriga nima berding degan ekanlar. Bir danak vaznida tillo berdi deganlarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir so'y, bir qo'y so'yib bo'lsa ham valima to'y qilgin degan ekanlar. Yana bu yerda ko'rinib turibdiki, mana rostgo'y savdogar qanday holatda bo'ladi? Biz uchun namuna bo'lgan sahobalardan biri Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu ni misollarda ko'rinib turibdi. Ba'zi bir masdarlarda aytiladi, u kishi kelganlarida o'sha ayolga bergan mahrlari chorak dinor bo'lgan ekan. Ya'ni dinori to'rdan biri bo'lgan ekan. Lekin bir muddat o'tib, tijorat qilib, yana ahvollari yaxshilanib 40 ming dinorni sadaqa qilgan ekanlar. Abdurrahmon ibn Auf'ni vafotlaridan keyin qoldirgan meroslari 3 million 200 ming dinorni tashkil etgan ekan. Mana bu yerda yana bir ahamiyatli joyi, savdogarlarni boshqa mehnat, boshqa hunarmandlardan farqi shundaki ular Allohga ko'proq tavakkal qilishar ekan. Chunki olgan narsasini qanchaga sotadi, sota oladimi, yo'qmi? Bu narsa juda gumon, bunda Alloh taolaning o'zigagina tavakkal qilib harakat qilinar ekan. Lekin birorta ijaraga tushib, biror joyda bir mehnatni qilib, unga pul oladigan odamda bu tavakkul yo'q ekan. Chunki bir narsaga kelishadi, xizmatini qilsa, o'sha pulni olib ketishini ehtimoli juda katta. Shuning uchun tijoratchilarimiz asosan Allohga tavakkul qilgan holatda, albatta sabablarni olgan holatda tavakkul qilib harakat qilishar ekan. Allohga xolis tavakkul qilgan odamni rizqini Alloh o'zi kafolatlab qo'yar ekan. Shu yerda savdoga taalluqli bo'lgan yana ba'zi bir masalalarni ham eslab o'tamiz. Ehtikor bugungi kunda monopoliya deyiladi. Monopoliya deganda oziq-ovqat yoki yem-hashak mahsulotlarini sotib olib, odamlarga zarur bo'ladigan darajada saqlab, sotmasdan ushlab turishlikka aytiladi ekan. Bu ish ham katta gunohlardan hisoblanib, Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kim taomni 40
kecha ihtikor qilsa batahqiq u Allohdan voz kechgan, Alloh undan voz kechgan bo'ladi deb marhamat qilgan ekanlar. Ya'ni qanday katta va yomon gunohligini shu rivoyatdan bilib olsak bo'ladi. Ya'ni Alloh undan voz kechgan, u Allohdan voz kechgan holatda bo'lar ekan, Alloh asrasin. Lekin shu o'rinda ulamolarimiz bir narsani aytib o'tadilar. Kishi o'zi yetishtirgan narsani ushlab turishi ehtikor, ya'ni monopoliyaga kirmas ekan. O'zining mahsuloti bo'lsa, uni saqlab turib, keyin sotaman desa, bu ehtikor hisoblanmas ekan. Yana bir masalalardan biri iqola masalasi, ya'ni savdoni bekor qilishning masalasi. Bunda bir kishi kelib bir savdoni qildi. Savdo qilgandan keyin o'sha savdoda bir mulohaza turib chiqib qoldi. Ya'ni undan ko'ra zarurroq ishi bor edi, shoshilib savdo qilib qo'ydi, puli band bo'lib qoldi. Ya'ni hojati bor edi yoki qimmat olib qo'ydi. Shunga o'xshagan holatda pushaymon bo'lgan sotuvchidan savdoni bekor qilish, savdogardan, ya'ni sotuvchidan savdoni bekor qilishni so'rasa, sotuvchi ranjimasdan, u bilan aytishib, tortishmasdan, bag'ir kellik bilan molini olib, pulini qaytarib beradigan bo'lsa, uni savobi juda ulug' bo'lar ekan. Bu haqda Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qiladilar. Kim savdosi sababidan nadomat chekayotgan kishini savdosini bekor qilsa, Alloh taolo qiyomat kuni uning xatolarini afv qiladi. Mana iqola dedik, shoshilib yo adashib yo izidan chiqib bir narsani olib qo'ydi-yu, keyin qarasa shu narsa, shu ishi sal shoshilinch bilan xato bo'ldi. Endi o'sha savdoni qaytarib, pulimni ber, molingni qaytarib olgan deydigan bo'lsa, o'sha odamga yengillik yaratgan odamni Alloh taolo qiyomatda xatolarini kechiradi. Savdoga taalluqli masalalardan yana biri, sotib olgan molini qo'liga olib, unga ega bo'lmasdan turib sotib olishlik masalasi. Fiqhda juda ko'p keladi. O'zi ega bo'lmagan, o'zi o'sha molni moliki, o'zining mulkida bo'lmagan narsani sotish masalasi. Musulmon savdogar tijorat molini hali qo'liga olmay turib boshqaga sotishi joiz bo'lmas ekan. Chunki hadisda bunday qilishdan qaytarilgan ekan. Ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam taomni qo'lga olmasdan oldin uni sotishdan qaytardilar. Deb turib Ibn Abbos radhiyallohu anhu shunday qo'shimcha qilgan ekanlar, boshqa narsalarni ham taom kabi deb bilaman degan ekanlar. Bu hadis muttafaqun alayhi, ya'ni Imom Buxoriy va Imom Muslimlar tarafidan rivoyat qilingan hadis ekan. Demak, kim biror molni oldi sotishini qiladigan bo'lsa, o'zida bo'lmagan molni hali qo'liga olmasdan turib, uni boshqaga sotishligi joiz bo'lmas ekan. Bu haqida Maqsud kitobida shunday deyilgan ekan, savdo molini qo'lga olib, o'ziniki qilib olmay turib, sotuvchiga ham, boshqasiga ham uni sotish joiz bo'lmaydi deyilgan ekan. Yana bir masalalardan biri, bugungi kunda juda avj olib ketgan masalalardan biri, bozorga mol kelib, bozorga tushmasdan turib, bozorni ko'rmasdan turib, molni egasi bozordagi narxni bilmasdan turib, uni oldini to'sib chiqib, o'sha molni sotib olishlik. Keyin qimmat narxda bozorda shu mollarni sotish masalasi. Ba'zi dehqonlar yetishtirgan mollarni bozorga olib kirmaslardan va bozordagi narx qanchaligini bilishlaridan oldin savdogarlar ularni yo'lini to'sib, arzon garovda sotib olib, keyin bozorda qimmat bahoda sotadilar. Bu ish ham dehqonga ham, xalqqa ham zarardir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunday savdodan qaytarganlar. Ibn Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. U zot aytadilar:
biz bozorga mol olib kelayotganlarning yo'liga chiqib taomlarni sotib olar edik. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizni ular taom bozoriga yetib bormagunlaricha ulardan narsa sotib olishimizdan qaytardilar degan ekanlar. Afsus, bugungi kunda mana shu holat bizni diyorlarimizda, qolgan musulmon diyorlarida ham shunday holatlar bor. Savdogar, savdoda shug'ullanib turgan birodarlarimiz bu narsaga e'tibor berishlari kerak ekan. Ya'ni mol bozorga kirib, molning egasi bozordagi narxni bilmaguncha undan yo'lda uni yo'lini to'sib chiqib sotib olishlik bu shariatimizda qaytarilgan ish ekan. Yana bir mavzu, bugungi kunda afsuski bizni musulmonlarimizning ichida ham uchrab turibdi. Erkak kishi talab rizq qilmasdan, ya'ni o'ziga vojib bo'lgan, oilasidan nafaqasi vojib bo'lgan erkak kishi o'zi qolib ayolini mahramsiz tijorat qilish uchun boshqa davlatlarga chiqib ketish holati. Bu ham to'g'ri kelmaydigan, xususan erkak kishini g'ururiga to'g'ri kelmaydigan narsa hisoblanadi. Alloh mana shunday holatda turgan ba'zi bir birodarlarimiz bo'ladigan bo'lsa, Alloh ularga tavfiq bersin. O'zlariga zimmalariga yuklangan oilalarni, ahli ayollarni ta'minotini o'zlarida qilmoqlarini muvaffaq qilsin. Savdo sotiq borasidagi o'rgangan ilmlarimizni Alloh hammamiz uchun manfaatli qilsin. Savdo sotig'imizni shariatning hukmiga binoan qilmoqligimizni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vasf qilgan, maqtagan savdogar, rostgo'y savdogarlardan bo'lmoqligimizni Alloh nasib qilsin. Yana bir mavzu, bugungi kundagi dolzarb mavzulardan biri, har xil firqa va toifalarga bog'liq mavzu. Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday deydilar: Bani Isroil 72 firqaga bo'lingan, mening ummatim ham 73 firqaga bo'linadi. Bir toifadan tashqari ularning barchasi do'zaxdadir. Shunda sahobalar najot topuvchi firqa kimlar ey Rasululloh deb so'radilar. Payg'ambarimiz ular men va sahobalarim yurgan yo'lidagilardir deb javob bergan ekanlar. 14 asr oldin Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam musulmonlarni turli firqalarga bo'linib ketishlardan qaytargan ekanlar. Hozirgi vaqtda o'zini to'g'ri yo'ldaligini da'vo qiladigan firqalar juda ko'payib ketgan. Hammamizga ma'lum, shu firqalardan biri Hizbut Tahrir al-Islomiy deb nomlanadigan tashkilot hisoblanadi. Biz yurtimizda ancha muammolarga sabab bo'lgan firqalardan hisoblanadi. Yoshlarimizni, birodarlarimizni adashishlariga sabab bo'lgan firqalardan hisoblanadi. Bu yerda o'tirganlarni o'zi bo'lmasa ham qarindosh urug'ining ichida, tanishlarining ichida shu firqaga kirib qolib adashganlar borligi hammamizga ma'lum. Bu firqa 1952-yil 17-noyabrda firqani, ya'ni partiya, hizb degani partiya degani, partiyaning asoschisi Taqiyiddin Nabahoniy tomonidan tashkil qilingan ekan. Odatdagidek islomni, asl islomni da'vo qilgan holatda sekin-sekin bu hizbning ta'limotlariga islomdan yiroq bo'lgan, islomga zid bo'lgan narsalar kiritilgan. Xususan partiyaning aqidaviy qarashlarida islom tarixida yomon nom qozongan va o'z davrida ulamolar tomonidan botil deb aytilgan ba'zi bir firqalarni, oqimlarni yo'lidan yurganligi ma'lum. Bu Mu'taziliya va Qadariya firqalarining yo'li hisoblanadi. Jumladan bu partiyaning vakillari o'z a'zolariga qabr azobi va dajjolning chiqishiga e'tiqod qilishni harom qilganlar. Shuningdek, ular Maturidiya ta'limotiga zid o'laroq hidoyaga kelgan inson faqat o'z xohishi va intilishi bilangina bunga erishgandir.
bunga Allohning xohishining hech qanday aloqasi yo'q deb da'vo qiladilar. Alloh asrasin. Musulmon kishining hidoyati o'zining xatti-harakatidan bo'lishligi, Alloh taoloning bunga aloqasi yo'qligi bu juda katta da'vo. Alloh asrasin bundan. Alloh hidoyatni bermasa, unaqa bo'ladigan bo'lsa, dinni o'qigan, fahmi farosatli ilmni bilgan odam hammasi islomga kirishi kerak. Bu mantiq ham to'g'ri keladigan narsa emas. Hidoyat Allohning o'zidan kelganligi hammamizga ma'lum. Xususan bu haqida Imom Abu Hanifa rahimahullohning Al-Fiqh al-Akbar asarlarida bunday raddiya berilgan ekan. Alloh taolo xohlagan bandalariga o'z fazli bilan hidoyat, bandalarini o'z fazli bilan hidoyat qiladi va xohlagan bandalarini o'z adolati bilan zalolatda qoldiradi. Bu davoni botilligi ochiq-oydin ko'rinib turibdi. Albatta, ulamolarimiz bu kabi, xususan mana shu Hizb-i Tahrir Islomiy firqasiga vaqtida bularni qilayotgan ishlari noto'g'riligi haqida, shariatni bu masaladagi hukmlari haqida to'liqlicha bayon qilib, raddiyalarni berganlar. Xususan bu firqa haqida ham ulamolardan ko'pchiliklari kitoblar ta'lif qilganlar, xususan marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari ham din nasihat degan kitobni yozib qoldirganlar. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bizni diyorlarimizda avvaldan ahli sunna val jamoa aqidaviy mazhabi xususan fiqh borasida Hanafiy mazhabiga ergashib kelingan. Shunday ekan, biz mana shu yo'nalishlarda, mana shu ta'limotlarni mahkam tutmoqligimiz kerak bo'ladi. Ixtiloflardan, muammolardan yiroq bo'lmoqligimizni shu bilan ta'minlagan bo'lamiz inshaalloh. Savol, har xil tushunmagan holatlarimiz bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunda har kimdan so'ramasdan shuni ahli bo'lgan zikr nozil qilingan, uni yaxshi o'rganib amal, ya'ni egallagan odamlar, ulamolardan, imom xatiblarimizdan, xususan diniy idoramizning fatvosi bugungi kunda internetda ham savol-javob qilish imkoniyati bor. Ana shularga murojaat qilmoqligimiz kerak bo'lar ekan. Alloh taolo barchamizni rushdi hidoyatda sobit qadam qilsin. Zalolatga ketgan har xil firqalardan o'zi asrasin. Doimo o'zini panohida bo'lmoqligimizni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.